Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga Xalqlar do'stligi san'at saroyidagi kuzning eng qimmat konsert dasturlarini taqdim etamiz. 8-o'rin O'zbekiston xalq artisti Mahmud Namozov konserti. O'zbekiston xalq artisti Mahmud Namozovning 10-11 oktyabr kunlari bo'lib o'tishi rejalashtirilgan konsertiga kirish narxi 20 ming so'mdan boshlanib 120 ming so'mga yetadi. 7-o'rin Qiziqcha Avaz Oxun konserti. Qiziqcha Avaz Oxunning 13-17 noyabrda bo'ladigan tomoshasiga eng arzon kirish chiptasi 20 ming so'm, eng qimmati esa 150 ming so'm. 6-o'rin Maksimum. Maksimum kulgu jamoasining konsert dasturi 27-30 sentyabr kunlari bo'lib o'tdi. Konsertga kirish narxi 25 ming so'mdan 150 ming so'mgacha. 5-o'rin xonanda Bahrom Nazarov konserti. Bahrom Nazarovning konserti 1-4 noyabr kunlari bo'lib o'tadi. Chiptalar 30 ming so'mdan 150 ming so'mgacha. 4-o'rin Bravo kulgu jamoasining konserti. Bravo jamoasi 13-20 oktyabr kunlari bo'ladigan konsertining eng arzon chiptasi 25 ming so'm, eng qimmati esa 200 ming so'mdan. 3-o'rin xonanda Ulug'bek Rahmatullayev. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayevning 6-12 noyabr kunlari bo'lib o'tadigan dasturining chiptalari narxi quyidagicha: eng arzon chipta 15 ming so'm, eng qimmati esa 350 ming so'm. 2-o'rin Benom guruhi. Benom guruhining 22-24 noyabr kunlari bo'lib o'tadigan dasturining eng arzon chiptasi 30 ming so'mdan, eng qimmati esa 300 ming so'mdan sotilmoqda. 1-o'rinda Albano. Albano faqat bir kun 22 oktyabrda konsert beradi. Konsertga eng arzon chipta 100 ming so'm, eng qimmati esa 2 million so'mni tashkil etadi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.